Bitta uzoqdan kelgan klientimizni Damaslarni Spark 125 lik Porsche'ga шлифовка sini qilib tayyorlab bitdik. Xudo xohlasa, вал, головка lar tayyor. Nomerga alohida e'tibor berasizlar. 20 nomer qaysi viloyatdan bilganlar yozib ketinglar. Klientimiz videoga tushish xohlamadilar. Aka, ishimiz qanchada qilib berdi? Ha, bu ertalab keluvdi, mana bitdi, xudo xohlasa. Bir kunga qolmasdan Yo'q, ishingizni qolmadi, bitirib ha. berdi, aka. Zo'r hammasi. Aka, bizni obunachilarimiz har yoqdan kuzatishadi. Aka, qaysi viloyatdan keldingiz? Bizga ishonch bildirib. Sirdaryodan Xovosh degan joydan, Farhad 5 degan joydan. Sirdaryo Xovoch degan joydan. Xovosh rayon, Farhad 5 degan joyi. Sirdaryoliklar bitta layk bo'lsa, поддержка qilaverasizlar. Вал, блок, головка remonti bo'yicha murojaat qilaverasizlar. Ishini chiroyli qilib, uzoqdan keladigan klientlarimizni ishlarini iloji boricha bir kunda bitkazib berishga harakat qilamiz. Layk bo'lsa, biz sahifamizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ishonch uchun, aka, rahmat. Rahmat, Katta sizga ham rahmat, Tenderingiz katta. sog' bo'lsin. Rahmat. Поддержка qilamiz.